Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz obunachilari, Asadbek Ashurov shogirdlari, muxlislar diqqatiga berilgan bilimlarni hayotda qo'llashingizga, biznesda qo'llashingizga, shaxsiy hayotda o'zingizni o'zgartirib rivojlanishingizga, hisob raqamingizdagi pullarni nollarini oshirishingizga bizning qizlarimiz sizlarga yordam beradi. Olingan bilimlarni maksimum qo'llab, undan ko'proq natija olishingiz uchun kommentariyada, opisaniyada ularning nomerlarini qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga yordam berishdan minnatdor bo'lamiz. Qodir qilgancha, qo'ldan kelgancha sizlarga yordamlarga doim tayyormiz.